Chivin o'lgur qatdan kiribdi ya. Ha. Ay, Sitoraxon. Ha, oyijon. Hamda keling. Mana buni qarang, qurib ketganini. So'piq qo'yib tursangiz bo'lmaydimi, a? Voy, oyijon. A, bu sizni daraxtingiz-ku. Voy, endi bu uyda saniki maniki bo'ldimi, a? Voy, oyijon, sochingizga oq tushibdi. Ha, siz kelin bo'lib tushganingizdan keyin ungacha yo'q edi, o'rgilay o'zi qichib ketyapti. Voy voy. Oyijon, pitladingizmi? Nimami, siz soch oqarganda qichiydi shunaqa. Voy, oyijon, oqargandan emas, qazg'oq bosgandan qichibdi-yu. Oyijon, bilasizmi, mana shunaqa arzon shampunni olasizda, o'zingizdan ayab, mana shunaqa qazg'oq bosib qichib yurasiz, bilasizmi? Menga qarang, men ham edim siz edi, siz ham bo'lursiz, men edi, xo'pmi? Boring, ishingizni qiling. Oyijon, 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 turing, yechim topdim. Turing, yechim, yechim, yechim. Oy, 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 oyijon, yechim emas, yechim, yechim. Yechim nima? Nima Oyijon. bo'ldi? Hamma sochlar uchun shampun. Voy. Yog'li sochlar uchun shampun. Eng sizga keraklisi qazg'oq sochlar uchun shampun, oyijon. Voy boshim. Shuni shu payt berish shartmidi? Yo'qol bo'pti. Men nima qildim bunga? Nima qildim men hozir? Oyijon, sizga yaxshilik ham qilmaydi. Voy, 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 voy. Ey Xudoyim. Kelib boshqa qolmang. Voy, oyijon, qishki kiyimlarni, adyollarni yig'ishtirib otuvdim. Qo'yvering. Mana bu zo'r ekan. Shunaqa mayin qilib qo'ydi. Mana bu qozg'oga degmidingiz, mana bu yog'laganga degmidingiz, mana bunisiga ham yuvoldi. Uchaloviga bittada yuvoldi. Shunaqa yumshoq bo'ldi. Qichig'i ham to'xtadi. Keling, aram. O, atir sepishi shart emas, oyijon. Hali yomon yiqilmadingizmi? Oyijon, shunaqa yomon Ha, yiqildim. voy, bo'ldi, endi ko'nglingizga qarang asal, darrov erkalanib ketar ekansiz. Rahmat. Hasalbek shampunlari sochingizdagi barcha muammolarni hal qiladi.